Salam ko'pchilik, yaxshi turayotgansizlar. Mening ismim Leo Maye, Uyg'urcha ismim Shirali. Men Shvetsariyadagi Ceneva universitetida doktor aspiranti bo'lib, Uyg'ur tarix madaniyatida navoiylikni tadqiq qilaman. Yaqinda mening nihoyatda bearam va g'azabimga tekkan bir xabarni angladim. İstanbul'daki Zeytinburnu mahallesinde uzun yıllardan bu yan navoiylik qilayotgan 60 yaşlıq Muhammed Emin Ömer Ustam 7. ayının 19. günü qaytarib etish merkeziga sulab qo'yilibdi. U Qaysariyadan İstanbul'a seyahat qilish jarayonida Ankara'da Türk saqchilar tarafidan kontrol qilinib, avtobusdan tushirilib, Ankara Aqyurt qaytarib etish merkeziga apirilibdi. Hozirgacha bu ishlarning sababi ailasidagilarga noma'lum. Men Uyg'ur navoiylik tarixini tadqiq qilishim jarayonida İstanbul'a berib, Muhammed Emin Ustam bilan tanishib qolg'ili 3 yil bo'ldi. Bu odam İstanbul'daki ve xalqaro diasporadagi Uyg'urlar uchun nihoyatda muhim bir shaxs. Bu Qashqardan kelgan yaqinlik Ustamni Zeytinburnu'ga berib bakkan Uyg'urlar hemisi tanıydı. Onu tanıydıgan Türkler ve çetellikler mi köp? Muhammed Emin Ustam u yerde uzun yıllardan bu yan navoiylik bilen şugullanıp, hem adamga yaxshi muamele qilib, vatan garipçilikni besishqa cho'ng rol o'ynagan. Tadqiqotim jarayonida Muhammed Emin Ustam mağa navoiylik to'g'riliq eng ko'p bilim ve yardım bergan. Onun yardımısız Uyghur navoiyligining murakkab arqa ko'rinishi ve Uyg'urlar uchun navoiylik qancha muhim bir hunar ekanligini hargiz bilolmaydi. Barliq ziyoratlarimda butkul savollarimga sabr bilan javob berib, menga o'z turmushini tafsiliy tushuntirib bergan. Shu sabab ham mas'uliyat tuyg'usi bilan so'zlayapman. Bu adamning qaytarib etish markaziga sulab qo'yilishi nihoyatda og'ir haqsizlik. U yerdan tez chiqarib bermasa, xalq aradagi Uyg'urlar uchun bu yana bir og'ir ma'yuslanish. Boshqalardan anglasam, yaqinda Turkiyada yashayotgan Uyg'urlardan nurg'unlar saqchilar tarafidan tutilib, qaytarib etish markaziga sulab qo'yilibdi. Shunga hammamiz o'rtoqlashib, bu xabarni tarqatib etish orqali hem Muhammed Emin Ustamga hem başka Türkiye'de yaşayotgan Uyg'urlarga qo'limizdan kelguncha yardım qilaylik. Bu nadomatlik xabarni tarqatib berishinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Xo'sh, aman bo'linglar.